Assalomu alaykum va rahmatulloh. Mana bugun vodiydan hurmatli muxlislarimiz, obunachilarimiz, подписчики. Vodiydan mana Jamshidjon G'ayrat akamiz adalari bilan, otajonlari bilan mana Chrome EX yangi variantidan, Core Chrome EX yangi variantidan qilib beryapmiz. Xush kelibsizlar, Jamshidjon. Rahmat, Assalomu ustoz. alaykum va rahmatulloh. Yaxshi Assalomu keldinglarmi? alaykum. Bog'doddan. Bog'dodda. Bog'doddan kelishdi. Bog'dodda So'rashib hamma yo'q qo'yamiz. tinch. Bog'dodda nima gaplar? Bog'dod, Bog'dodda hamma yoq tinchmi? Bog'dodda hamma yo'q tinch. Salomatmisizlar, salomat bo'linglar. Aka, Uşaqlardan keldik, ko'rdik mana klavishda hamma turidan bor ekan, libboydan bor ekan. Da. Rahmat shu insonga. Gap yo'q, gap yo'q. Omon Linklarni, bo'ling. zakazlarni qilishib yuryapti. Gap, gap, Mana gap, bizga gap. ham Telegramda gaplashuvdik, mana tayyor ekan, keldik. Rahmat, salomat bo'ling. Aka, sizga ham sog' bo'ling. Tashrif buyurganingiz uchun kattakon rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Bizlarni xonadonda mana qayerdan mehmonlar kelishadi, qo'limizdan kelgan chiqib beramiz. Rahmat. Minnatdormiz, mamnunmiz, xursandmiz. Jamshidjon, siz ham dadangiz, ha? Bilan birga keldingiz. Xudo xohlasa. Ustoz, mana- Tabrik so'zlaringiz. Ha, hamma shu instrumentlarga qiziqadigan muzikantlarga tavsiya qilamiz. Bir kunda ishimiz bityapti mana. Bo'ldi. Xudoga shukur. Core Chrome EX bu mana ochamiz. Bu Bog'dod ketadi. Shunaqa instrumentlar, kimga shunaqa instrumentlar kerak, jo'natib qo'yamiz. Hurmatli obunachilarimiz, buni ochamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Ana. Hurmatli obunachilarimiz, mana Chrome EX Kork yangi pachka ochib berdik. Mana bu Bog'dodga, Farg'onaga ketadi. Akalarimiz buyursin mana. Mayli degan qo'ying. Rozi bo'linglar. Yaxshi kunlarga ishlatinglar mana. Xudo xohlasa kimga shunaqa instrumentlar kerak bo'lsa jo'natib qo'yamiz. Kuzatishda davom etinglar.